Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Generator so'rab yurgan akalarimiz uchun bugungi video obzorimizda 30 kilovatli hamda 20 kilovatli generatorlarimiz haqida to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan birgalikda tanishtirib boraveramiz akalar. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Albatta sizlar uchun samarali video bo'ladi. Tashqarida motorlarimizni ham ko'rsatib o'tib ketamiz akalar. Ko'rishlaring mumkin, motorlarimiz 11.00 hamda 11.15 motorlar bilan bo'ladi. Ramalarga o'rnatib, komplet nech pulga chiqishini to'liq ma'lumotlarini aytib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha kuzatib borsalaring. Xo'p, generatorlarimiz nalichida 30 kilovatli hamda 20 kilovatli generatorlarimizdan mavjud. Menga kattarog'idan yoki kichikroqdan generatorlardan kerak degan akalarimiz uchun zakaz asosida bemalol yetkazib beraveramiz. Video ostida nomerlarimiz mavjud bo'ladi. Aloqaga chiqib zakaz beradigan bo'lsalaring, 12 ta viloyat bo'lib dastavka xizmatlarimiz mavjud bo'ladi. 30 kilovatli generatorimiz ko'rishlaring mumkin 1500 oborotga ishlab berishga mo'ljallangan. Xohlasalaring 220 voltlik, xohlasalaring 380 voltlik bemalol ishlab chiqarishlaring mumkin. Bu generatorimizni bitta elektrik akamizga berib, montajlarini qilgizadigan bo'lsalaring, xohlagan voltliklaringni bemalol ishlatib chiqaraverasizlar akalar. O'zini datchiklari bilan jihozlashtirilgan bo'ladi. 6 oydan 1 yilgacha garantiya beriladi. O'zini sertifikatlari, nech kilovat tok chiqarishi, nech volt tok ishlab chiqarish haqida ma'lumotlarini yozib, garantiyalari bilan 12 ta viloyat bo'lib yetkazib beraveramiz akalar. 20 kilovatli varianti ham xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. 380-220 bemalol qilib ishlatsalaring bo'laveradi. Generatorlarimizni atmotkalari 100% miz atmotka bo'ladi. Atmotkalariga ham 100% garantiya beriladi akalar. Generatorlarimizni o'zini xarid qilaman degan akalarimiz uchun 30 kilovatli varianti $750 ga, 20 kilovatli varianti $700 ga chiqadi. Yanada kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Sizlardan narx-navo baland ekan degan akalarimiz uchun telefon qilishsa, nimaga baland, nima ustunlik tomonlari bor, hamma ma'lumotlarini aytib o'tib ketamiz akalar. Undan tashqari, komplet holatda motorlar bilan ramalarga o'rnatib berish nech pulga tushyapti. Agar 11.00 motor qo'yib beradigan bo'lsa, kichkina motorlardan 160 kiloli variantidan xuddi shunaqa ramaga ko'rinishda xohlasalaring oyoqlari bilan, xohlasalaring oyoqsiz o'rnatib beraveramiz. Unda narxi $1200 chiqadi. Agarda 11.15 katta motordan qo'yib beradigan bo'lsak, $1300 chiqadi. YouTube kanalimizdan telefon qilgan akalarimiz uchun yanada kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Motorlarimiz nimalar bilan jihozlashtirilgan akalar ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, o'zini starterlari mavjud bo'ladi. Akkumulyatorga ulaydigan bo'lsalaring, bemalol kalitga zavat qilib foydalanaverasizlar akalar. O'zini shkiflari, o'zini ключ naborlari, vozdux filtrlari, vozdixlari komplekt holatda bo'ladi akalar. 12 ta viloyat bo'lib, dastavkalarimiz mutlaqo tekin hollarda amalga oshirilyapti. YouTube kanalimizga o'tadigan bo'lsalaring, barcha klientlarimizga dastavka qilib berilgan videolarni joylab boramiz akalar. Kanalga podpiska bosib, shu videoga like tugmachasini qizartirib keladigan obunachilarimiz uchun kelishtirib arzon narxlarda qilib beraveramiz akalar. Manzilimiz Qo'qon Yangi bozorda joylashgan Zem magazini bo'ladi. Pastdagi nomerlariga aloqaga chiqib zakaz beraverasizlar. Behijolat 12 ta viloyat bo'lib dastavkalarini qilib beramiz. Kelib xarid qilaman degan akalarimiz uchun Premoy Telegramdan yozaverasizlar, relokatsiya tashlab beramiz. O'zlaring ko'zlaring bilan ko'rib, kelib bemalol olib ketishlaring mumkin bo'ladi. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Shunaqa qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga podpiska bosib qo'yaverasizlar.